Dildan mijozlarimiz uchun oq rangli yevropeyskiy ko'rpachamiz. Narx qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Ko'rpachamiz uzunligi 3,5 metrli, ichiga toza 7 kilo paxta solingan, qo'g'ilari 8 qo'g'i qilingan, yostiqlari o'zi bilan bir xilda qilib, bir tarafli qilib berilgan. Ko'rpachamiz asari ham xuddi shunaqa ko'rinishda. Ko'rpachamiz yozilgan holati, gullarga, naqshlarga o'zlaring e'tibor berasizlar. Bu asar tomoni, qoplilari qalin yaxshisidan qo'yilgan, 7 kilo toza paxta. Ish burishlari ham zo'r, mana ko'rishlaring mumkin. Hattoki iplarigacha o'ziga moslangan. Общий komplekt narxi mijozimizga 6 million 640 ming so'mga to'g'ri kelgan. Shunda bir dona ko'rpachamiz narxi 630 ming so'm, bir dona yostig'imiz narxi 160 ming so'mga to'xtaydi. Sizlarga ham shunaqa sifatli ko'rpachalar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaring mumkin. Dostavkamiz O'zbekiston bo'yicha bepul. Buyurtma berish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilinglar. Bunaqa sifatli ko'rpachalar faqat Altan Yıldız do'konida. Bitme.